YouTube'da bizani ko'rib turgan odamlarga sizlarni tanishtirib o'tsam, ruxsatlaringiz bilan. Необычный bo'ldi lan bu. Необычный soni Arjoni nachun desa bir sonni o'zimda men o'zim bilan Urganchdagi ikki dona yaxshi o'zini ishine mas'uliyatli stomatologlarni men taklif etdim. Nachun taklif etdim? Chunki men bu insonlarni ikkisini ham xizmatidan foydalanganman. Ikkingiz ham Abdushisizlar. Sardorbek Turkmanistondan asli kelib chiqishi Turkmanistondan Kerimbayevich. Doktor Bunyod Niyazmetov. To'g'ri aytdim, yana bir marta xush kelibsizlar bizani Maksidomimizga. Xush ko'rdik. Bormiz doktor, nega siz endi shu maskani yechib oddiy gaplashib o'tirsak ham bo'ladi. Men o'zi bez maska keldik-ku o'zi. Bez maska keldik to'g'rimi? Sen sirab gaplayveraman. Bemalol, bemalol. O'zi yaxshi yaqinmiz-ku. Yaqinmiz. Bunga hech qanday nima yo'q. Arkanchilik. Arkanchilik. Kamera yo'q как будто. Kamera yo'q, как будто. Taklif uchun rahmat sizlar ham. Bunchalik vaqt davom etsa ham Abdushi bir-birimizni gapimizni tushunib, guring sarang zo'r ketadi deb o'ylayman. Xudo xolasa. Чистый arjalik bo'ladi bu guring. Nasib etsa. Xudo xolasa. Hamma bir ne bo'ladidan gerekli informatsiyalar ham bir-birimizdan olib berib bilamiz. Hozirgi kunda yashab yurgan hayotimizdan kelib chiqib gaplashaveramiz. Hech qanday uning bir senzuralam, nima yuvarib tashlamayın. Me'yorni граница. Me'yorni ozgina o'xshab olsak bo'ldi, oranda gapsiz yo'q. Bu podkastni o'zini boshlangan shu boshini aytgan vaqtingizdan ichki suratda geçishini aytgan vaqtingizda meni qiziqtirgan именно bir joyi bor. Har doimgidek to'g'ri yomon chiqmagan hech kimning intervyusi, masalan, podkastlar bo'lgan mening, lekin bir odam bilan bo'lgan ko'pchilik, to'g'rimi? Уже Toshkentda ko'p odam bilan jamoaviy bo'lib 3-4 odamni chaqirib bir gaplashgan vaqtimda ikki odamda bor bo'lgan ya'ni sandiq ishindagi narsa uchinchisi ham kelsa bu zarar etmaydi-ku, to'g'rimi? Etmaydi, bir kalladan ikki kalla ikkisini yaxshi deb shunday. Shu deganning уже boshida ikki doktorni bir shunday gaplashamiz, suhbat bo'ladi degan vaqtimda men уже riska bo'ldi. Men dim tayyorman shu narsaga deb. Endi xalq qiziqadi axir. Doktorlar o'zi bu yoqda hayotda nechik, nega siz o'zi ishidan ham boshqa o'zi hayot nechik, nera boradi bular, noiydilar, noichadilar deb qiziqadilar bo'ladi. Sizlarni muxlislaringiz. Ishdan emas axir biza. Holatda emas. Ya ko'chada ko'rib qolganlar deydi-ku, mana forma qan deydi-ku. Ko'rib qolsam, ya как будто постоянный formada yuradigan deyin. Ya ko'r dishni gaplash. Endi to'g'ri dish doktorlar bir yerga kelsa, misol uchun bo'lmasa biz ikkimiz o'tirib qolsak, ko'r dish haqida gaplashamiz. Bizda boshqa tema yo'q. Boshqa narsa yo'q. Shuncha sizlar ikkingiz avval ko'rishganman dedingizlar. Ko'rishganmiz-da, lekin ko'p. Faqat qo'l berib salomlashganmiz bo'ldi. Demak, bu narsa ham yaxshilikqa deb o'ylayman. Suhbatni izi birgalikda ishlashib ketsangizlar ham foydali bo'lib ketadi. Onimizdan sizlarda nera borsangizlar shu dish haqida savol berib, Именно maksimal iloji boricha hozir avval endi boshida ishlab boshlasamda aytasim kelar edi o'zim shu stomatologman deb, типа bildirasim kelar edi. Hozirlar misol katta klubda o'tirib biz kengashdik, misol uchun kengashdik joyda o'tirib qolsangiz maksimal harakat bildirmaslikka. Sabab bizada именно dish doktorchiligini bildirsangiz yo bo'lmasa birov aytib qo'ysangiz dish doktor deb bu o'tirgan aytadi, bu dishimni ko'r, bunga o'tirdim, bunga aytdim, bunga bordim, bu dishimga boraman deydi. Uyda o'tirgan 10 odam aytsa, shuni 9i bormaydi yo davolatmaydi. Birisi bor. Shuning uchun aytmayman hozir maksimalni. Sardarni bilmanlik. Menda shunday misol uchun. Bir yerga borib qolsam. Bizani ishdan gap chiqib aytadigan bo'lsam, ya'ni to'yga boramiz yoki boshqa yerga boramiz. Bir dedi, aytib bersan deydi. Guldirib. Voy, bir guldirib bersan deydi. Keyin aytaman, nima ish aytasiz deyman. Taksi haydayman deydi. Taksi haydab bersangiz ishlayman to'yxona o'rtasida deyman. Ejashaman men ham shu deganning hozir sizlar ham hazillashsak o'tiradim. Dishimni shuda ozgina davolab berib bilasizlarmi? Bir dish davolab beringlar, bir qo'llaringizdan ashuna so'zlaydigan odamlar ham bor. Bu mavzu bo'yicha o'zi video ham ishlaymiz-ku Azizam bilan. Navo? Ko'rganmisiz? To'shni ko'rganman, ko'rganman. Mashinada to'g'ri eshikni ochib turib, uka dishim og'rib turibdi, dishimni ko'rib berib bilmaysanmi degan vaqtimda og'a esa bir shu yerda bir anekdot eshitib beradi degan yerlarim ham bor. Stomatologlardan boy bo'ladi dedilar, rostmi shu gap? Endi birovning kissasindagi pulni sanash hammaga qiziq, uni eshitish ham hammaga qiziq hozirgi zamonda. O'zine yarasha. O'zine emas, yarasha. O'zine yarasha mehnati. Mehnati bor uni. Ketgan yilini, misol uchun, любой stomatolog o'qishini, yilini ketgan nalarni, расход larni hisoblasa, ko'p ketgan. O'qish kurs har yil, misol uchun, любой stomatolog, нормальный, o'zini o'sib turgan stomatolog kamida ikki marta, uch marta kursga borib keladi o'rganish uchun, yana toza toza vajlarni. Shularga ketadi. Ko'p odam o'ylaydi, "Ay, stomatolog ko'p topadi, hammasi giradi o'zine" deb. Bu emasda, bizani sistemada yurgan odam biladida uni. Abduqodir Husanov degandan. Biz 35 000 to'g'ri o'ynab borib tuppa tushadi deb o'ylaydiku. O'zini yarasha налог lari bor unidan. Налог Bizada mina bir yere hozir, yine hozirgi momentda bir yere ishga kirsak, o'zlarimizni sistema yo'nalish bo'yicha oylikni rahbarlarni o'zlari taklif etadi. Misol uchun, 10 million, 15 million, 20 million bo'lsin oylik, bu yondagi 5 million, 6 million oladigan odamlar boshqacha qaraydi. Bu deydi, nechun deydi unchalik pul olish kerak? Bilmaydiki, bu yoqda 10, 15 yilgi umr, mehnat shunday bir so'msiz o'tgan shu etapga kelish uchun. Manimcha, sizda ham shunday deb o'ylayman. Uncha qattiqdan yeyilgan. Unchalik qattiqdan yeyilgan yo boshqacharoq masalalar. Endi shunchalik qattiq yeyilgani, boshqasi, o'qiganimiz, hammasini man bir chetga suraman, что buning uchun hammaga o'zini jonini sog'ligi muhimku, to'g'rimi? Именно bizani sohada o'zimizda bo'lgan жертва kuchli. Nechun desa, yaqin masofada ishimiz biza, dim yaqin, чтобы salgina bir kichkina ошибка ham любой kasal keladi bizlara, bemorlarimiz shu dishini davolatmoqqa kelganlar, har xil kasalliklari bor, to'g'rimi? Birinchi o'rinda man nechun bir скидка boshqa tovarimizku, to'g'rimi? U kerak emas narsada. O'zimizni sog'lig'imizni shu yerga qo'yib, o'rta o'zimizni sog'lig'imiz o'rtada turibdi. U o'qiganimiz, boshqamiz, u bizani o'zimizni nimamiz, u burchimiz u, to'g'ri emasmi? Yaxshi ishlashimiz hammasi. Ну, главный, man o'zimni shu sog'lig'imizni birinchi o'rinda qo'yaman shunday vaqtda. Sog'liq birinchi o'rinda. Lekin hammadan shunday bo'lsa kerak, manimcha. Baribir endi bu ichi aytdingizku, maskasiz gapku bu, чтобы birinchi oliy, может, odamlar aytarmiz, ko'p расход etamiz, rostdan ham dim ko'p vaqt ketiramiz качественный ishlashimiz uchun, nima desam, bir ko'proq vaqt kerak, talab etadi bizlarga, masalan, 15. Sizlar foydalanadigan narsalar bor, yana plomba deymiz, boshqa deyish, shu narsalarni ham o'zini narxi bo'lsa kerak deb o'ylayman. U yaxshisi, uni ham sifatlisi, sifatsiz bo'ladi axir, to'g'rimi? Har xil. Misol uchun, quruq plombada emasdan gap, plombani surtadigan vaji bo'ladi, dishi yopishadigan клей bo'ladi o'zini. Bir narsadan iborat emas. Birovlar gap aytadiku, shuda plomba ancha uzun deydi, palon desang, necha unchalik deydi. Uni chiqarib yozdan qo'yib bersang, shuncha расход uyda ko'pdan ishlataman o'zlari. Ko'rib, bir dona undan iborat emas, bir dona plombadan, instrumentdan ketib turgan vaqtingizdan, misol uchun. Mina shu Xorazm xalqida shunday narsa bor, o'zi manimcha hamma yerda bor bu narsa. Odamlarning eng qo'rqadigan narsasi bu gepatit C degan kasallikmi? B, C. B, C shu stomatologiyada zudlik bilan tarqalib ketadigan kasallik deb bilaman man buni. Shu narsa bo'yicha aytmoqchimanda, u narsa hozirlar manimcha uni yo'q deb o'ylayman. 90% stomatologiya качественный ishlaydi и Уже Xorazmda shundaymi? Любой O'zbekiston, любой yer bo'yicha, manimcha, o'ylayman, 90% stomatologiya уже toza ishlaydi. Avtoklav обязательно bor, litsenziya bermaydi. Ko'p odam o'ylaydi, spirt surtib ber deydi, spirt hech nimani o'ldirmaydi. Birinchi очередь da hammada gepatit bo'lsa, kimda bo'lsa, stomatologga borganmisan deb so'radi. U xato savol. U misol uchun, sattarasha boradi, paketga kirishi mumkin, keyin qizlar tatuajmi, bir narsalar bor, роддом dan o'tadi, misol uchun, qon quyilganda o'tadi. Ko'rish stomatologiyada emasda, hech qaysi stomatolog hozirgi zamonda, hozir kunda birovni narsasini birov ishlatmaydi axir. U qondan o'tadi u narsa. Misol, birovnikini olib turib qonga kessa, keyingi odamnikini shu narsa bilan ishlamaydi axir deb o'ylayman man. 90% stomatologiyada shunday hozir, lekin shu narsa qaytib ketgan, fobiya qaytib ketgan odamlar. Men ham borsam, keyin уже eshitganman axir, tanishlarimiz yoki qarindoshlarimiz kasal bo'lgan B bilan, C bilan, gepatit bilan, уже men ham o'rnashgan, уже bormoq ham qo'rqaman. Qo'rqadidan ko'p odam. Katta ehtimol bilan avvallar shunday bo'lgan bo'lish ehtimoli yo'q emasda. Masalan, nima desam, стерильный bo'lgan narsalar, ну, hozirgidin u darajada e'tiborli bo'lmaganman. Shuni hisobidan, может, bo'lgan bo'lishi mumkin shu vaqtlari shunday narsalar. Ну, hozirgi zamonda o'ta kuchli, o'ta ne qaraladi. Oddiy kerak bo'lsa, наконечник, наконечник ishlatamizdan biza. Bu narsani har bir odam uchun ishlatamiz. Oldinlari ko'p joylarda uning bo'lmagan. Например, hozir ham bodir uning, to'g'rimi? Bir наконечник ni ko'p odamga ishlatish, boshqa. Ну, даже eng ko'proq odamga ishlatiladigan narsa shu. Men ko'rganman o'zim ham, student bo'lgan vaqtimizda ko'p yerda ko'rganmiz-ku. Даже shuni ham hozirgi kunda har odamga birdan ishlatamiz. Отдельно ishlatiladi. O'qish neda bo'lgan, Sardor? Toshkent davlat stomatologiya instituti degan yeri bor Toshkentda. O'sha yerda. Maniki Ukrainada boshlanib, Buxoro перевод etib, Buxoroda bitirganman. Buxoroda bitirgansiz. Yo'q. Shunda demak, ikkingiz ham oliy toifali, ilmli stomatologsizlar. Ishlaringiz omad. Endi man hozir bu yerda Sardorbekka yana savolim bor. Turkmaniston desak qiziqamandan man. Sababi bizdan ham ko'pchilik muxlislarimiz, ko'p odamlar Turkmanistondan deb yozadi. Turkmanistondanmiz, konsert berib bergan vaqtlarimiz, konsertlaringizga omad, diplomata omad, shuning turkman xalqi Xorazmga yaqin. Yaqin hozirgi, avval bir bo'lganlar, hozir endi yaqin. Turkmanga kirish nima uchun qiyin, Sardor? Sizlar yana bu yerga orqangga kelib chiqib yuribsizlar-ku Xorazmga, Urganchga. Nima uchun qiyin? Yo bilaman, endi sanga bog'liq emas u narsa, uni ham to'g'ri tushunaman. Endi to'g'ri, politikaga ko'p odam qiziqadi. Qiziqmaydigan даже erkakni o'zi bo'lmasa Yo'q. kerak deb o'ylayman, lekin to'g'ri, hozir bu sal qiyinroq savol. Nima uchun desam, man turkman ham borishim kerak bu orada. Ava, bir qiz, bir o'g'lim bor. Umri uzoq bo'lsin. Umri uzoq. To'g'ri. Yo, endi ochib qo'ysalar, hatto Xorazm uchun arqayin bir Endi может qonlashsam, men qonlasharim, ammo ko'rasim yanada. Таможня da bozor ochatirlar, o'zbek turkman таможня ni o'rtasida berin odamlar ham o'tadidan, vajini oladidan, qaytib kelaveradi. O'rtada таможня bor shunday. Ishqilib, avvaldan beri bir shunday bir gaplar bor. Endi yana shu yangilik bo'layotir chegarada, bir narsa aytayotirmiz. Yo'q, borasan, yana shu narsa. Xudo Endi xohlasa bor. bu yerda bizadan u yoqda o'tirgan odamlar bilar, balkim bizadan ham yaxshi, ularning ishi no bo'lgan taqdirda ham tinchlik bo'lsin. Do'stlik abadiy bo'lish tarafdoriman. Turkmaniston, lekin Abdushiy. Sizni kelib chiqishingiz nedan o'zi aslida? Urganchdan shu. Urganchdan. Dik Urganchdan. Urganchdan. Qancha yilsiz? 92. 92. Men 96-yilman. 96, 92 yil, zo'r. Shunda bizada progressiya ekan. Men 94 man. 92, 94, 96. Yomon Mana emas. shunda. Чётки. Bir поколение. Boshqa ne gap so'zlar o'zi Urganchda, yana olamda nomi To'ylar chiqib, haqida. To'ylar to'xtatib turibman shunda. To'ylar to'xtatib turibdi. To'ylar o'zi slabiylashib borayotir. To'y temasini men отдельный bir bo'lak etib yozaman deb qo'yibman ichimda. Ketadi, to'g'rimi? Dim chiroyli gaplarim bor, to'y uchun yaxshi gaplarim bor, yaxshi niyatlarim bor. Uni endi to'y sistemasida yurgan bir ikki odamlarni chaqirib gaplashaman deb qo'yadim. Hozir siz ochib berdingiz. Ozgina u haqida ham gaplashib beraveramiz. To'ylarga nechik qaraysiz o'zi? 800 ming odamlik to'ylar. Не то. Yama yaxshi Yetmaydi. yoqmaydi, yetmaydi. Yetmaydi. Endi men bilimman, o'nin nima desam, maktabdan ham, kollejdan ham, institutdan ham rus gruppada o'qiganman, rus maktabdan. Shuning uchun Yani mentalitet уже ruslashgan. Ava, shundan men ko'p odamga unday deb qarab yoqmaydi ish qilib o'zimga. Ko'pchilik yo'qman. Ma'lum shu 100-200 odam bo'lsa, maksimum 200 odam чётко o'zing yaqinlaringdan, undan shu 500 ming odam chaqiradilar, u yarmi taniydi seni. 500 odam tasavvur etibmisan, Sardor, to'yingda? Necha odam kelgan to'yingda? Men ikki to'y berganman. Ikki to'y Turkmanda, bir Bu yoqda, bu yoqda 1000 odamlik to'yim bor, bu yerda типа bir 450 odam. Men ham to'yimda bir mingdan ziyodroq deyin bo'lgan. Endi zo'r bo'lgan, Xudo. Ko'pchilik ne Gapga aytadi, qo'yilman. Birov ko'ngil aytadi, gapli deydi, qarindoshlar so'rlaydi deydi, по-любому aytadi. Uni aytish aytdi, uni aytadi, ketaveradi keyinchalik. Hozirlar iloji boricha ko'pchilik aytmaslik taraf. Endi men birov paloncha odamdan to'y berma, buning dasturxon yoz deb aytolibman. O'zimni bolalarim taraflama kelib chiqsam, yaxshi niyat etib qo'yibman. Xudo xohlasa o'g'limni uylantirsam, shu opam, akamlar bilan birgalikda yaxshi niyat etib qo'yibman. Bir 20 dona jo'rangni oldan ket, bolam. Bunda yana to'ya aytiladigan pul. Shuna bordan juft haloling bilan ovoz etib dam olib to'yatinglar degan niyatim bo'ladi. Nechun desa, eng shirin xotira deymi, nov deydi, oshanda qak ketadi. Oshanda qak ketadi. Mayli, ya bu yondagi qarindoshlar o'g'an deymiz, boshqa deymiz. Otib tashlanglar, to'g'ri, menda uchun to'yatdan bizada baxi shunday. Endi bo'ladi unday narsa. Bo'ladi unday narsa. Bo'ladi, yomon yurib, baribir yomon yurib, to'g'rini aytmading men odam. Aslan balkim keyinchalik shu narsalar yo'qolib ketar. Bu odamlarning tushunishini xohlayman men. Keyinchalik. Evet, ko'ra ya sistemada qolmaslik kerakda, ozgina rivojlanish bo'lsa o'zi uchun ham yaxshi-ku. To'yni lekin to'yda robotda o'tiradigan kelinga u. 400. Yemaydi, ichmaydi, shu 400 o'tirish. Shu ham mehmonlarda yonki 400 o'tirib berishi kerak gelin bilan. Majbur shu narsa. Majbur yonki gelin bilan kuyov. Gelin bilan kuyovni to'yi o'zi. O'zi uniki, o'zi bayram. Shular uchun kelib turibmiz biza bera. Ular lekin tersine ishlatib turibdi. Nodan sabab ota-onasidan, uyindagilardan. Shu avvalgi sistemadan shunday. Davleniyadan, chetdagi davleniyasi. По-любому давление bo'ladi deydi, скромностьni beradi. O'sha och bo'lsam o'tiradi-da. Bechora. Endi bunning vaqtida masalan siz ko'p odamlar orasida yursiz-ku to'yda, yana yurishsiz, siz to'g'rimi? Siz hozir boshdan yana bir hozir birinchi to'yingiz hozir bo'lganida hech qanday bir uyalmay aylanib, hamma yana borib, aylanib yurgan bo'lar edingiz, to'g'rimi? To'yim hozir bo'lganda. Yo'q, men umuman yana yoshi jiddiy bo'lib o'tirgan bo'larmidi shunday? Yo'q, men hozir men uylanganimda o'zimni xohishim bo'yicha uylanar edim. Ana shu 20, 30, 40 odam bilan. Ha, уже ko'p odam bo'lmasa da. Hamma qarindosh do'g'onlarim misol uchun bo'ladi. Misol uchun deyapman men bu gapimni. Ava ertang to'y qo'yilibdi deb gap so'zlatib bermanglar. Yana qarindoshlar ham xafa bo'lib netib o'tirmasin. Misol uchun deyapman, qarindosh do'g'onlarim hammasi uyga keladi, boshqa bo'ladi. U o'zi отдельный. Lekin to'y kuni 1000 odam to'yxonada o'tirishini men kallama sig'dira olmayman bu narsa. Hozirgi mayli chetga chiqib to'y ham berish emas. Ish o'rni o'zimda bir karantindan nechik bo'ldi, men bordim 80 odamning to'ylari bor. Nima dushi to'ylar zo'r. Hamma bir-birini taniydi. Hech kim xafa bo'lmadi. Bo'yinda bir qo'yaverdilar. Ava. Ustki quruq o'tirdilar. Hazar o'yin-kulgi yoshlar uchun yo to'yni yarmida keladi, yoshli odam keladi o'zini gapini o'tiradi, boshida yarmida keladi, yana bir odam o'zini gapini o'tirajak bo'ladi. Oxirida keyin kelinga sen nima istaysan? Ah, men falan narsa istayjak edim, mening qo'shiqlarni xohlayjak edim dedi. Уже kech bo'ladi bu. Odamlar ketgan bo'ladi. Shu kun shular bayram bo'lsa o'zi kelinga. To'y sistemasi shunday. To'ya bo'lgan dunyo qarashni men o'zgartirishni xohlayman. U uchun xizmat ham etib beraman qo'limdan kelsa. Bu lekin keyingi sonlarda unga polniy to'y deb bir soat gaplashib o'tirsak. Ya to'ychilar bilan endi menimcha o'yin qo'shiqchilar bilan. Qo'shiqchi yo o'zlarimiz sohamizda yurgan bolalar boyina jo'ralarim bor. Shular bilan ham gaplashib o'tirsam, kim bilamizdan biza. Ne gap? Ha, ne gap, nima bo'lib turibdi. Unda da ochilib ketadi archa. Chist ichindagi bor narsalar to'kiladi, shu bor narsalar to'kiladi. Bemorlar haqida ozgina suhbatlashsak, chunki sizlar ham ozgina eshitasim bor. Sizlarga keladigan bemorlar, ularga aytadigan gaplaringiz bormi? Nechun desa sizlar har men bilaman, siz bu yana borgan vaqtda ham, yana Sardor yana borgan vaqtda ham savol bersam javob berasizlar. Shunday savollardan sizlarga ko'p beriladi, to'g'rimi? Bemorlar taraflama. Dishimni nima ishlatsam bo'ladi, ishlatsam nechik bo'ladi? Ana shu gaplaringizni qisqacha aytib bersangizlar, bu videoda ko'rib olsalar men yaxshiroq bo'ladi deb o'ylayman. Уже общий dishi og'rib yurgan odamlar. Men ozgina o'zim tushuntirib bildim, sening ichimdagi gapni. Примерно bildim. Oddiy misol qisqa aytib aytsam, kundalik bo'ladigan narsa bu. Любой stomatologda bo'laman, oqshom bir odam keldi, misol uchun polniy og'zini ichini 27-26 dishi og'zida. O'tida davolash kerak, davolab, dish qo'yib, chiqib, taxlab chiqarib ketish kerak yani og'zini o'tida. Yaxshi summa chiqdi. Yuragini tushdi u patsientni, odamni. Nechun desa, u yaqin shuncha yoshda, 35 yoshidagi odam u, xotin-qiz stomatologga borib ko'rmay umuman shu yoshda. Umri davomida borib ko'r, lekin dishda tamom bo'lgan o'sha. Hamma dish, necha dish bo'lsa og'zimda, shu yodimda yo'q, to'sh 26 mi, 27 dishmi? Hammasi tamom bo'lgan. Shuni davolatish o'ylanib qoldi. 1-2 dish davolasa bo'lmaymi dedi. Menda aslida ko'pincha shunday 1-2 dish davolatish qiyin masala. Men iloji boricha necha dishi bo'lsa shuni ko'ndirishga harakat etaman, patsientga tushuntirib, kasallarga. Nachasi keyinchalik ba'zi 100 ming so'm to'lab tura olmasang, 200-300 ming to'laysan deb. Bu hozir davolat, hozir qimmat ko'rinishi mumkin. Qalbam ketadi u keyinchalik. Ava, keyinchalik qalb o'zimda bu. Ava. Borolmaydi, qachon ya geshida ikkida duppa buriladi kella. Oh, aslında. O'sha vaqt Doktor ochib bering, ne desiz, bormasam bo'lmaydi, tuttiribdi bu deb. Ana shunday ko'p bunday holatlar bizada. Ko'p odam bormen stomatologiya boradidan bir qimmat ko'radi. Ko'p bormen 4-5 yildan beri bormen boradidan bir eshitadigan katta qimmat dedi. Iloji boricha har 6 oydan 1 yildan bir ko'rsatdi. Asta-asta davolatsam bo'ladi bu narsani. Oddiy narsa-ku, misol любой restoranga kirasan 200-300 million pul ketirasan. Har hafta kerak bo'lsa. Лучше sen bir 4 marta borma restorandan bir 4 tishingni davolab misol uchun. O'sha aytsam bo'ladi deyman. Bo'lmaydi narsa. Qiyin masala ana shu. Bo'lmaydi narsa. Shu deganingizni bizani endi mentalitet tushundingki, bizada hali og'riqsiz stomatologiya yaqinda kirib keldi-da. Ha, bu gap ozgina qo'shilaman. Nechun desa, уже yon taraflarda, Yevropa, Amerika taraflar, yon taraflarda, nima desam, может biza nisbatan ertaroq kirib bordim aka ya deb o'ylayman shu og'riqsiz davolash degan narsa. Чтобы hali bizani shu pokoleniya odamlarimizni shu strah kallasida hali ketolmay turibdi. Og'riqsiz davolash nima, ukolmi u? Ha, ukol. Ukolni yaxshiroqlari chiqib boshladimi demak? Yaxshiroq emasdan bilmayman. Avvallar shundan qo'rqqanlar. Ya tarkibi o'zgarganmi ukolni? Tarkibi desam bo'ladi, shunday deb aytsam bo'ladi, tarkibi. Og'riqni maksimal pasaytirib beradi. Ava, qisqa qilib aytganda. Kamida 2 soat beradidan orqan ishlashi. Avvallari yo uni yo kam urganlar, yo boshqacha bo'lgan, yo hozirgi chiqib turgan aytganingizdin 1-2 Yo'q, avval netib urganlar, lidokainni, adrenalinni tortib urganlar-ku. Novokainni o'zini pasaytirib. O'sha urganlar bu nima desam, dim kam effekt beradi og'riqsizlantirish bo'yicha. Почти dim kam. Chidab o'tiradi. Hozirgi ukollarimiz esa, ukol ursak, eng kam qonada botiradilar-ku. Tushundim. Demak, ana shu misol uchun o'zi dish kasalliklari har xil yoshda boshlanadi-ku. Главное shu o'smir yoshdan keyin ko'proq bo'ladi, chunki har xil narsa iste'mol etadi, yeydi, ichadi yoki sigaret chekadi, yana bir narsa bo'ladi. Bu narsalar ham zarari bo'ladi. Men shu narsadan istar edimki, tasavvur etinglar, bizani hozir hamma yosh bolalarning qo'limda telefon bor. Bizani 2-chi, 3-chi, 4-chi klass bolalar ko'rib turibdi shu YouTube'da yoki telefonda. Shu bolalarga nodab maslahat bergan bo'lar edingizlar. U bolalar kichkina bolalar, ongli bolalar qachondan dishini yuvib, kunidan necha mahal yuvib, kasal bo'lmasligi uchun o'zi odamzod uchun ham desak bo'ladi bu narsani. Nishatishi kerak, foydali. Nishatishi kerak, necha yoshdan boshlashi kerak, dishga e'tibor. Dishga e'tibor ota-onadan boshlanadi. Ota-onadan. Kerak bo'lsa shu dishi boshida chiqib boshlayotgan vaqtidan ota-ona barmoqini shunday giyizib qo'yadigan sho'tkalar bor. Shulardan bolasini dishlarini yuvishi kerak. Hech bo'lmasa ozgina nalyotlarni tushirib boshqa etib. Yoshina girmagan bola yo 1 yosh, 2 yoshdan yuvib boshlayverish kerak deysiz. Dishi chiqqandan boshlash kerak. Dish chiqqandan boshlash kerak. Чтобы nechun uni sut dishdan boshlash kerak. Sut dishlarni yaxshi etib doimiy dishlari chiqquncha parvarishlab, taxlab tushmaydigan, churik bir tushirmay tushadi endi baribir. Хотя bir shunga oldistirmaydigan darajaga olib borib ekkasa, tepadagi dishlari, doimiy dishlari yaxshi bo'lib chiqadi. Shuning uchun dishlar chiqib boshlangandan boshlash kerak. Lekin yon kichkina bolalarni dishini ko'raman, 1 yosh, 2 yosh bolalar, ularnikini oppoq dish. Yo'q, sut dishi deb aytiladimi shu? Sut dishi bo'lgan ekan. Organizm tozadan bola, tozadan boladan. Shu vaqtda, shu yoshda saqlab borsadan ko'pchilik e'tibor etmaydi. O'zi tushadi, o'zi tushadi. Sut dishida, sut dishini ahamiyat etish kerak o'zi, aslida davolatish kerak sut dishlari. Ya bizda immun narsa bor. Hali u yoshga chiqquncha bir chiqib tushadi mana dishlari deydi. Shu immun shu narsadan. Shunga o'rganib tushishi yaxshimi u narsa? O'zi chiqib tushishi kerakmi? Chiqishi kerak o'zi, shart u chiqib tushadidan, lekin shu sut dishini ham davolatib qo'ysa yaxshi u deyman. Постоянно doimiy chiqadigan dishlar ham yaxshi bu. Uni o'rnina izina chiqib kelatirgan dishlar постоянно dish. Постоянно. Yana shunday bolalar bor, kichkina bolalarni ko'raman men, dishi tushgan, tushirib, tushib bo'lgan. Dishi chiqqan, uni ham izinadan har dish birsi buyona, birsi buyona, birsi buyona oshinlab ketgan. Bu nodan bo'ladi. Именно shu narsaga bog'liqdan. Ungan bog'liq u dishini vaqtida bo'lmagan, ertaroq olingan bo'lsa, kurtakni dishni o'zi kurtak bo'lib turadi chiqishidan oldin. Buni sut dishlar g'idiqlab chaqiradi. Tepada sut dishi olinib tashalgan bo'lsa, kurtak rivojlanishi kechayadidan dish rivojlanishi ichidan chiqishi kerak-ku, shu kecha qolib, уже bu yon tarafdagi dishlari chiqqan bo'ladidan, buni undan beklaydi, bu yandan chiqadi. Короче, hamma narsa shunda baribir sut dishga kelib taqalib turibdi. Baribir. Demak, shu e'tibor sut dishdan boshlanadi. O'zi основной sut dishdan boshlanadi, детский stomatologiyadan boshlanadi o'zi aslida. Stomatologiya. Но, именно narsa ham bor. Sizlarda детский stomatologiyani xizmat turi yo'q. Bizani klinikada yo'q. Klinikada yo'q. Stomatologiya. Bizanikida bor, hozir endi paydo bo'ldi. Endi paydo Boshqa bo'lyapti. bir doktor keldi. U boshqa bir doktor aytadi. Demak, Именно uni o'zi. детский uchun Отдельный. отдельный doktor bo'lishi kerak, faqat yosh bolalarni davolashi kerak. Yaxshi gap. Zo'r gap. Instagram shu narsa gen ham. Instagram, ya'ni gen ham qaraydi u narsa. Mana shu narsalar. Instagramda men kuzataman ikkingizni ham. Nechik bo'ldi? Yo'q, yaxshi. Zo'r, baribir Bo'shashib sifat yuring yo'qmi? taraflama, yo'q, bo'shashib yuring yo'q. Instagramda sifat taraflama ham, ish taraflama ham, ikkingiz ham o'zi ko'p stomatologlar bor deb o'ylayman man. Xorazmda yaxshi ustoz, yoshi kattalar ham stomatolog gap bo'lishi mumkin emas. Lekin o'zini shaxsiy brendini rivojlantirib turgan stomatologlarning ichida men birinchi sizlarni bilaman. Va ko'p. Bu harakatlaringiz обязательно hurmatga loyiq sizlarni. Chunki o'zlaringizni ustaringizda bilimlaringizda odam o'zini уверен bo'lsa ishlaydi-ku, ya'ni shundan ishlab turibsizlar. Sizda sal ko'proq bolalar bilan, qizlar bilan ishlash taktikalaringiz bor sizni, shularni sal. Bu taktikani kim ideya bergan ekan bu? Duni bergan. Sardordan bor bunday taktika. Yaxshi. Ko'p bo'lmasam bor. Bor, yetarli lekin. Chiroyli kontent chiqadi. Hozirgi vaqtda endi u ideyalar Zamon talabi. o'tdi, yo'q, endi kerakmaydi. Ava уже menga dim narsalar yetmaydi hozirgi kunda. Shuni aytchakman, чтобы odamlar ko'rgan vaqtimda men ham dishimni davolatishim kerak degan narsalarni qo'yishimiz kerakda. Endi bundan buyon deb men o'zim ham aytdim. Чтобы лишний gap so'z kerakmaydi. Shu именно aytiladigan ishmi, shuni aytsak, shunday bo'ladi. O'zi siz ham videolaringizda shunday aytiladigan ishlarni ko'rsatib. Endi dim oshirib bergan yerlarimiz bor. Bo'lganmi? Endi videolarimiz bor. Именно misol uchun bir любой bir video ya post qo'yacak bo'lsam, video shunday desam трендовый videomi или отзыв video qo'yishdan oldin обязательно bir ya ikki o'zimni живой ishimni qo'yaman обязательно, чтобы kasallar odamlar ko'rib turgan odamlar kirib ko'rib video ko'ravermaslik ekan boshqacha narsada. Именно обязательно любой vrachni ishini ko'rishi kerakdan до после ishlarni. Shunday чтобы odamlar ko'rib ishonch hosil etib kelishini xohlayman men. Shuning uchun ham o'zim обязательно shu ishlarimni qo'yaman. Avval nechik dish holati, keyin nechik bo'ldi, shularni tushuntirib borish ham harakat etaman Instagramda. Именно xorazmcha ham yozib qo'yaman, adabiycha ham yozib qo'yaman, ruscha ham yozib qo'yaman. Har yerdan ko'rib baribir ko'rib turadi odamlar, shunda qiziq bo'ladi, aniq bo'ladi. Instagramda shullaringiz hurmatdasizlar. Bu narsani o'zi отдельный shtat. Ishoravering. Bu Instagramni yuritish, shunga e'tibor berish, ishlaringizni unga joylashtirib borishni o'zi boshqa ishdan u. Shunga vaqt topib, harakat etib ishlab turganlaringizni o'zi zo'r. Muhimi xalqning ishonchidan chiqmaslik, avvalo ishonchinda bo'lish, qozonib olish. Men endi ko'proq shu odamlarni eshitaman-ku. Shularni eshitamandan, eshitib, miyamda ozgina analiz etamandan, shundan keyin vaqt o'tirgan vaqtda syomkada bo'lsin, boshqada bo'lsin, shulardan bundan ham so'zlayman. Sabab ulardagi problema ko'p odamda, xalq ko'p odamda bo'lib turgan narsa. Qisqacha shu suhbatimizni nasi dejakman ozgina hozir. Endi ozgina o'tlaymiz. Boshqacharoq temalar bo'ladigan bo'lsa, ya ikkita bormi, nima aytiladi? Sardor boshqacha qarab o'tiribdi, Ulug'bek nachim deb o'tiribdi Sardor. Yo'q, normal. Normal. Endi чтобы mazmunni qarab turishima sabab temani o'zgartiramizmi ekan deb o'yladim. Yo'q, temaga doir ketaveradi. Temaga doir yana nima? Men yan so'ranim klientlar bilan muammolaringiz haqida so'raverdim o'zi asli. Shunday narsa bo'ladi, jonima deb ketdi deydi-ku odamzod, jonima deb ketdi. Bo'ladi uning. Shunday narsani ikki og'iz gap bilan tushuntirib bersangizlar, sizlarni videoda ko'rib patsient deysiz-ku, patsientlar ham tushunib olsa, yaxshi deb o'ylayman men u narsani. Har bir stol o'tirgan odamga kelib tushuntirib yotmaysizlar, milliy. Birinchi o'rinda ishonchdan, ishonch patsient doktora, vrachga nisbatan ishonib kelib davolatsa, ish men o'ylayman zo'r chiqadi ish. Men o'zim ham shunday aytaman patsientga. Ya arzon et deb kelmasin, skidka deb kelmasin. Menda yo'q misol uchun skidka narsadan. Shu uchun ham men iloji boricha patsient oldin aytaman, ishonib davolating, men sizga ishingizni idealni chiqarib beraman deyman. Shu taraflama ham xohlayman, чтобы любой patsient, любой vrachga borganda ishonib borsa, u vrach ham Двойной 2 barobar zo'raytirib chiqarib beradi deb o'ylayman. Mana shu taraflari yaxshi bo'lar edi agar любой patsient agar shuni amal etsa. Скидка o'zi bo'lish bo'lmasligi o'zi stomatologiyada nechik bo'lishi kerakmi yo bo'lmasligi kerakmi u narsa? Bu yo'q, bu Misol narsani uchun bu giyim emas bu yo бытовой texnika emas. Vaqt o'tgandan keyin скидка etib bersa, bu odam organizmi ichindagi narsadan bu dish sog'liqdan bu birinchi o'rinda turadigan narsa bu o'zi. Hamma narsa shu og'izdan boshlanadi, любой kasallik. Hamma mikrob o'zi og'iz orqali o'tib, oshqozon ham kerak bo'lsa, boshqasi ham bilmayman, manda скидка yo'q, Sardor aytsin. Endi bu narsa novga o'xshab turibdi, marketing. Odatan masalan ko'p bo'ladi-ku, ikki dishingni davolayman, uchinchisi mut deydi, boshqa deydi, dish qo'yib beraman deydi, falon so'mdan. Bu скидка ni meditsinaga umuman aytish mumkin emas o'zi bu narsani. Nechun odamni chaqirib olayotgan odam, kelayotgan odam u aldanib kelatirda u arzon narsaga. Bu o'zini ishine ishonchi bo'lmagan odam aytadi-da bunday narsani. Masalan, o'zini mehnatini qadri yo'q. Nechik bo'ladi u? Dishi og'rib turibmi? Bo'ldi, hech qanday apex, короче, o'zimizni apparaturalarimiz bor bizani, biza millimetrma millimetr qo'llarimizda masalan yana lineykalarni kiyib millimetrma o'lchab turib, o'shatib davolaymiz biza. Может, u yoqda boshqacha nedir даже ne ham ishlatmaslar, proteporlar ham ishlatmaslar, ishlatmaydi ekanlar ham yaqin kunlardacha eshitib turibman даже. U degani ichida, dishni ichida yomon narsalar qolib ketish ehtimoli yo'q emasda. U keyin iringlash olib keladi. Infeksiya qoladi ichida. Даже yuvmaydilar ekan dishni ichini masalan. Bor ko'p uning. Gipoxloridlar bilan yuvish kerak-ku. U gipoxloridni u klinikada ko'rmayapman deb turadi bir ikki shogirdlar gap turibdi. Bilmaydi. Bu degani dish iringlaydi, xudo xohlasa. Dish iringlaydi deganingizda bir gap. Men 5-klassda birinchi marta dishimni olayotganman. 5-klass vaqtim shu to'roqdagi ulroq dishim iringlabdi bu dishing degan vaqtlarimda buni olimimiz iringini davolaymiz buni deb aytdilar. Nishab davolanganlar shu vaqtda aytib beraymi sizga? Paxtaga endi o'zlarini bir narsasini botirib, yankini o'ta gaza qo'yib qizdirib ichana bosdilar. Yuzdan o't chiqdimi, chiqmadimi? Sizlar yo'q, vaqti ozgina bir qizib ketadi, jag' deydi-ku. Shu yonib qizib ketdi boku. Lekin iringni shundan davolashtirib bor ekan. Shunda meni hozirgi dunyodimda og'zimga birov qizib turgan narsani bossan ichib qolasan. Mana shundan davolaganman men deyishim. Aytaymi, nov bo'lgan paxta degan bir narsa innadek vajda. Innadek narsa qizdirib, yonqini zajgalkada bo'lsin, gazda bo'lsin, shu yerda qizdirib turib, kavaka bosadi, satadi ozgina, tozalab kunda 2 marta shu ishlatib, bir 3 kun shunday davoladi, rengini atdi, iring yo'q. Bu nov usuli. Ajdaho usuli. Og'riq bormi deydi-ku. Lekin u endi 5-klassda yana 2004-5-yillarda ekan. Shuni hozir вообще boshqacha bo'lib ketgan, stomatologiya. Sistema umuman o'zgarib ketgan. Davolash sistemasi boshqacha hozir вообще. Shulardan gap chiqadidan. Demak, yengillik ko'p avvalgiga qaraganda. Вообще ko'p, слишком. Har yil bo'ladi u. Misol uchun, har oyda kerak bo'lsa stomatologiya o'sib botir, rivojlanib botirdi. Shu uchun ham men tarafdor emasman skidga qo'yib turganlari. O'zingga mehnating qadrini aytish kerak-ku, odamni ham. Shuncha zat o'tirasan, misol uchun, men o'tgan yili bir video chiqaradim skidga bo'yicha, yo бесплатно ishla, umuman pulama, yo o'zingga yo narxingni bilib ol-da, o'zing narxingni bilishing kerak-ku, lekin arzon ishlama, arzon ishla, sifatsiz ishla, men точно garantiya berib bilaman-da, u skidga arzon dedi-ku, yo bo'lmasa bir dish qo'yaman, ikkinchisi бесплатно, yo bir engaka yo sim tortaman, ikkinchisi бесплатно deydi-ku. Ya Instagramda ne deyin, sevimchiliklar deyin, 8 post bilan 16 story qo'yib beraman, agar ma'noni aytib bersangiz, 8 post buni mehnatini qara. Va mehnatni qadri degan narsa shundan-da. Shu mehnatni qadri yo'q-da, nisha buning o'zi sen klienturang normalniy-da, misol uchun kunda odam ko'rib tursan, 4-5 odam kamida normal summa topib tursan-da, o'tirasan-da, bir donish aytganni balla bir skidga qo'yib beramizmi deydi. Misol uchun o'zi diqilib yotdi odam mana, bu ne sig'diracaksan-da, qistanib ishlaysan. Ko'pchilik shunday качество emas, количество ishlasi keladi-da. To'g'ri, ko'p summa topasiz unda. Skidga qo'ygandan keyin potok ko'payadi, lekin ishingizni sifati qochadi. O'zingiz mehnatingizni yomon ko'rib boshlaysiz. Misol uchun men o'zim ishim meni Yaxshi ko'rib ishlayman, o'zim yoqadi ishim bor. Kallam og'rimaydi, yo bir narsa bo'lmaydi. Birovlar azon bilan turib, ey, ne deydi-ku. Men misol uchun kechda 2da uxlasam, azonda 8da kakishlik turib ishda bo'laman уже. Maksimum 9da. Nechada uxlaysiz o'zi kechda? Har xil 12, 1, 2 har xil. Erta uxlayman, 11 bo'lsa kerak maksimum. Oldin klient ko'p bo'lsa 3. Yo'q, men yo'q, kechda ishlamayman. Yo'q, 6dan keyin ishlamayman. Kamdan kam слишком ishda ishlamayman desam bo'ladi. Скидка ni man sizlarga shunday tushuntirib beramanki, Xorazm umuman olib qaraganda shu stomatologiya sohasida keldingizmi, ava plomba qo'yib bering, a bo'ldi. Og'zini dik turib tishlang. Ko'tarmadimi? Yo'q, bo'ldi, ketavering. Ay, shu скидка shu yana. Shu качество bo'ladi yana скидка. Stomatologiya sohasida. To'g'ri emasmi? Biza uni qo'yish uchun u ko'p vaqt ketadi. Именно joning ham yonadigan yeri bor bir doktor hozirgi kunda. Именно shunday deb ishlab o'tirgan odamlar bilan bizani ham namiz почти dengroq ekan. Endi sizlar bilasizlar, Senamiz. Doktorsizlar ichlarida nima bo'lib turibdi, kim скидка. Hozir man eshitib sal hayron qoldim. Shu darajada ko'payib ketganmi скидка? Patsientlar ko'p. Именно hozir ro'za Ramazon-ku. Menda именно misol uchun ko'rasiz odam состояния sini qiynalib turgan odam haqiqatdan pensioner yo bir oilasi qiynalib turgan bo'lsa, man konkret ochiqcha aytaman o'zini. Yo bir yaxshi yo'ldan qaytib tashlayman, bepul aytib beraman kerak bo'lsa, yaxshi yo'ldan pulimdan qaytib tashlayman. U скидка yana sizga shuni 10%, 20%, 50% скидка etdim deyman. Biz avtomatik man misol uchun ko'raman qiynalib turganimni, avtomatik aytaman. Yoki bir kimadir aytdim man, bilaman. Qiynalib turgan odam bo'lsa, misol uchun yoshi katta odam bo'ladi. Ena yo ota bo'ladi-ku, qiynalib turibdi, hozir umuman dishi yo'q. Protez qo'yish kerak yo biror shunday problemali ish bo'lsa, aytib beraman dedim shundaylar. Kim aytdi, yodimda yo'q ish qilibdi, misol uchun. Lekin u ommaga chiqib turib, bir ish shu bizada dish qo'yish paloncha so'm, davolash bepul deydi. Olsam eng osonli narsasi u dish qo'yish emasdan, dish qo'yish yerunda. Keyin davolashdan problema bizada. Keyin yaxshi davolanmasa, dish qo'ygan dishni nima desam sizga, mani 3-kurs shogirdlarim bor. Shular ham qo'yib beradi dishni. Основной problema dish davolashda. Bizada nechik keling dedi, ne deydi? Dish qo'yish deydi paloncha so'm, davolash бесплатно, bepul deb chiqarib скидка Hozir ro'za Ramazon bo'yicha ko'p odam скидка qo'yyapti. Не только stomatologiya, любой kasbda shunday keyingacha. U ham ro'zada ro'za o'rnidan shu narsa to'g'risi yomon ko'raman. Man muzikani qo'yadilardan, qisilishma muzikani qo'yib, Ramazon degan qo'shiq bor, shu muzikani qo'yib bular yaxshi gaplarni gaplab, banda hayoti cholashib boshqa. Shu temani so'zlayin deb shu Sanjarni yoniga keldim o'zi aslida. Stomatologiya Yo'q, hamma sohada bor. Hammasi shu stomatologiya deb turibsiz-ku. Ro'za boshlanadi-ku. Instagramga chiqaman men. Ro'za kontentlar paydo bo'ladi. O'zini o'zidan yangi odam bor-ku, u yaxshilik-a. Yo'q, bo'g'i o'zgarmaydi. Shu yo'lda ketki u odam, дальше ketkidan. Davomiy bo'lib tursin. Iloyim, ava. Deymiz. Havo davomiy bo'lib turg'idan, lekin ayrimlar davomiy bo'lmay qoladi-dan, shu bilinib qoladi u chetdan. Показуха deydi-ku. Ya Instagramda hozir ko'rib o'tirgan odamlar ham ong yo'q emas, biladi уже. Kimni nechikligi. Уже даже kasallar ham bilib keladi. Уже ko'pchilik kasallar уже ongdan bilib keladi. U yaxshi bir tarafdan. Kasallar bilib уже rivojlanib botirdan ko'pchilik odam farqli. Sen ham shunga yarasha harakat etsang, yaxshiroq etib berish, o'sasan, o'zingiz ustingda ishlab, o'zcha harakat etasan. Shunda bo'layman, odamlar rivojlangani yaxshi. Hozir sal ozgina narsa bor, kallasini tushib ketsa, o'tirishni yetadi, to'g'ri. O'tirishni. Shunday ish qiladi. Suhbatimiz nechalik bo'lib turibdi, Bekzod aka? 43 minut bo'ldi. 43 minutdan yaxshi yo'q. Yaxshi gaplardan gaplashib o'tiribmiz. Zo'r avval. Turkman dilini bir qiziqaman o'sha. Mumkin bo'lsa, iloji bo'lsa Sardor turkmancha o'shada Arjadaman bugun. Arjani ishlarini omad deganning bir ikki og'iz yaxshi gap aytib bersang, bu nima uchun bu? Ya'ni Instagramda reels deb nelar uchun ham. Может, ozgina turkmancha gaplasharmiz. Ul bosining qasdi qanotimni osting deb shuni nada so'zlayman axir. Men yaxshi ko'rganimda men gaplab bilinman. O'xshatchak bo'laman, lekin xato gap gaplab qo'ymayin deb qo'rqaman. Hozir men ham xuddi shu ishni takrorlashim mumkin. Точно, ha? Men Turkmanistonda absolyut yashab ko'rmayapman. 3 yoshimda kelganman. Ha, 3 yoshda, yana haqiqatda berganman. O'zi yaqinda Instagramga men video qo'ydim. Bunda Turkmanistonda sayohat etib turgandim men. Bir bormagan yerlarimni. Именно u degani men u yoqda yashamayman. Haqiqatdan borsam, odamlar meni mehmonni kutib oladilar. Dilini ham bilinman. Lekin borib yashab bilasan. Lekin yashab bilaman. Onun biza borsak hozir yashashimiz problema bo'ladi-ku. Ya problema bo'lmaymi? Girishingizni o'zi problema. Ya'ni girish problema. Girib olsang Aryani bayram. Yo'q. Bayram emas Aryani. Hech qanday. Yo'qmi? Bayram sayram hech narsa yo'q. Tartib nizomda girib chiqib yursan. 4-mikrorayon yaxshimi? Ming marta ag'a o'zimda o'g'lim o'sgan yerim. Men u yoqni yomon deyakim yo'q. U yoq zo'r. Kontrol güçlü da menimcha. Kontrol güçlü. Слишком güçlü. Kontrol güçlü. Odamlari biza shu Xorazm xalqining odamlari. Endi Turkiyaga borgandam Istanbuldan quru turkmanlar bilan. Turkman mahalla bor ekan, sho'roq bordilar mana, Ulug'bek boradi. Dim ko'p turkman mahalla, haddan ziyod turkmanlar ko'p Turkiyada. Kontrol güçlü dedingizlar-ku hozir. Именно shu narsani где-то biroz 3-4 soat oldin bir mehmonim keldi Turkmanistondan, farzandi sal betob bo'lgan ekan. Shuni doktorga ko'rsatacak ekanlar. Shuna bir ozroq yordam bering deb 1-2 soatdan shular bilan yurdim. Shunda gap bo'ldi. Bolasini hozir kanikul bo'lgani uchun ekkab bilibdi. Ota kanikul bo'lmasa, уже nada tamojidan chiqarmaydi ekanlar. Bu nera botir? Dersine borsin, kerakmidi chiqaramiz deb chiqarmaydi ekanlar. Biz bu yerdan nechik? Farq yo'q-ku, to'g'rimi? Bolang Dubayga boshqa ya yengillik kemaga ketib qolgan bo'lsang, maktabdan so'ramay turib ham to'g'ri ketib qolaverasan. Yengillik hech kim so'rab ham o'tirmaydi. U yoqda даже mamlakatdan chiqarmaydi ekan. Hozir shuni eshitib o'zim ham dim hayron qoldim. Boladan gapir уже tarbiya uchun turibsiz. Rejim нормальный, уже четкий rejim. Rostdan bola nera botir? Kanikulda ketsin. Hammaning o'zini tarazisi bor, bo'la haq. Chunki joy o'ziniki, qonun qoidani o'zlari qo'yadi, chetdan bizlar boshqacha ko'rinadi. Atari hayotga kelishdan maqsad nima? Odamlarga yengillik yaratish. Yengillik yaratish bo'lsa edi, har kim o'zini kasbidan kelib chiqib yaratadi-ku. Bizani kasbimizdan kelib chiqqan holatda odamlarga yengilligimiz bir dishay tekrar dish doktora qattivermasliklari. Shuni men ko'proq ne aytaman. Bir dishni o'rnini. Чтобы bir dishima necha yildan beri yuribman, bir dishim hali bitmadi deydilar-ku. Mana shu narsa. Siz yana meni ko'pchilikning o'zim ham ko'rganman uni jolbatib keladigan odamlarni. Rozi aytish kerak kasaldan. Довольно deb chiqarish kerakdan aytgandan bir dishim uchun yuribman, unga bordim, aytdim deyish o'zi yomon narsadan o'zi. Любой vrach uchun o'zi. Bu не только bizning stomatologiyada, любой boshqa doktorlardan shundan-ku, bir kasal misol uchun unga borib yuraversa yaxshi emas. Yomon narsa keladidan, shuning uchun ham bizlar ham harakat etamiz. Yaxshi aytib berishga maksimalniy. Yaxshi aytib berishga. Lekin garantiya so'raydilar, menda misol garantiya bermayman. To'g'risi, dish qo'ydiradi, 10 dish qo'ydiraman, 3 dish qo'ydiraman, dish davolataman. O'zi garantiyasi bormi? Bo'ladimi uning? Hammada har xildan birov garantiya beradi. Berish kerak o'zi aslida, menimcha deb o'ylayman, men bermayman. Menda men aytaman, hamma dishing davolat, o'tida chiqar, aytib bering deyman. Siz 6 oydan bir ko'rinib turing. Shunda garantiya berishim mumkin. O'zim ishimni ko'rib borib turaman, misol uchun kamchiligini, yaxshi turibmi, yo'qmi, eldan olib misol uchun bir muammo bo'lsa, lekin birovlar bir dish davolatadi, bu yoqda 10 dish kasal bo'lib yotsa, garantiya so'raydi. U to'g'ri emas deb o'ylayman. Garantiya shu uchun ham men qiyin masala berish. Sardor, garantiya berasanmi klientlarga? Garantiya odamni ertangi kunda garantiya yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Yo'q, endi hozir garantiya deganimiz, birinchidan. Ikkinchidan, u ertangi kuni nonni yeyishi mumkin u odam. Masalan, kontrol bo'lmaydi, plomba qo'ydirdi, chiqdi, to'g'rimi? Men aytib beraveraman, dishingizda ehtiyot eting, minating, borib turib odamni chaqib o'tirishi mumkin, to'g'rimi? Bu odamni bu nima desam bir o'zini g'o'zni chaqamu deyishindan keyin butilka chaq. Garantiya berdi-ku deydi. Boraman buni ustuna deydi keyin. Har kimning o'zini qiliqi bor. Etma desa ham etadi. Shuning qiliqni men eshitdimki, birinchi ekan odamlar. Xom birinchi. Ya bo'ri yeganin. Xom birinchi ekan. Keladi, 2 kundan beri keladi. Dishini plomba qo'ydiradi, ketadi uyina, yana borib yeydidan, yana xom birinchini sindiradi shu plombadan, kelib yana qo'ydiradi. O'zi rozi, har kun shuncha shunga pul to'lamakka o'zi rozi. Shu deganni boshqa odamlar chaqardi keyin shuni hisobimdan garantiya berib bo'lmaydi. Ustoz shogird degan an'ana bor. Ustoz shogird degan an'ana bor, bu sizlardan bor. Sizlardan bor. Hamma bu narsani обязательно aytishim kerak, chunki o'zlarimizning ishdan, yana men ham bir ikki ukamlar keladidan ustoz dedi. Ustoz, ah jonim aynan, men ustoz desang o'zimni boshqacha his etaman. Men sana nomdir kasb o'rgatdim ustoz. Nima desa, biz ham ustomsiz. Yaxshi, sen ustoz deb meni aytib turibmisan, sen shogird bo'l. Shogirdni vazifasini bilasanmi? Ava, bilaman. Umuman amal etilmaydi shogirdni vazifasini. Ustozga bo'lgan hurmat, uni gapini aytishi, vaqt soatida ishlashi, boshqa shunday narsalar bo'lganmi sizdan ham ishda? Shunday shogirdlaringiz bormi sizdan dejakman. Hozir ham nisha til topishasizda, yo yuvarib berish kerakmi? Yuvarib beriladi. Yuvarib beriladi. Eng zo'r variant shu. Yuvariladi. Men o'zim ham ustamni yonidan chiqqanman-ku endi. Ustam qattiq tutmam misol uchun. Ya'ni so'kib, netib, menda vaqti bo'ladi, shunday srif bo'ladi-dan. O'zim shogirdlarimga qattiq gaplashim mumkin. Aytdiyman-dan, men yaxshi bo'lish uchun aytdiyman. O'rgan deyman, foydalan, mendan foydalan deyman. Bir narsa aytib turibman, o'rganib qol deyman, foydalanib qol. Просто так vaqting o'tmasin, kuning o'tmasin deyman-dan. Bo'lgan bizada ham studentlik vaqtlari, birinchi, ikkinchi kurs vaqtlar bo'lgan-ku, yuraverganmiz misol uchun. Dimjorli, praktikaga bormayin, bular tushunmaganda bolalar ikkinchi kurs ham, uchinchi kurs ham, beshinchi kurs bolalar ham bor, keladi. Yangilara ya vaqt qattiq so'zlab qo'yaman. O'rgan deyman, hamma sharoiting bor shu deb ayt deyman. Klinikani ochib berib qo'yibman kerak. Yo'q vaqtim keldi, o'tir deyman, ko'r deyman. Nechalli shart sharoit yaratib berganing sayin bu banda o'zini orqaga tortadi. Boshqa narsa, kallada boshqa narsa. Kallada boshqa narsa umuman. Boshqa narsa qiyin, bir narsa aytishing kerak-da. Misol uchun bizda ham qiziqish bo'lgan boshqa narsalar, futbol deyman, boshqa narsalar qiziqish haqiqatdan o'tib oxirida shunda to'xtadi. Baribir shunga kelganman, nachasi o'zim yoqtirganman. Qarasam variant ya futbol boshqa, ya qo'shiq aytish qarasam bo'lmayjak. Shu stomatologiya menga tortib tutdi. Sen shu narsani aytishing kerak. Sen bekor yurganing yo'q-da u narsa, kichkina narsa emas stomatologiya. Shu uchun ham vaqt qattiq so'zlab qo'yaman shogirdlarga, agar yoqmasa shu gaplarim lучше yurma dedi. Odam oxi hayoti bilan bog'liq kasbdan. Va hozirdan уже nolda o'rganishi kerak. Foydalan deyman, gapni qisqasi. Sen bilikka shu navbat turibman, shu kallangda saqlanch aytman navbat ekanman. Sen o'sha keyin safar bilishing kerak shu narsalarni. Shuni. Yaxshi bo'lsin deb aytaman, hech kim, hech qaysi usta misol uchun yomon bo'lsin deb so'kmaydi. Hech qaysi shogirdi. Ham to'g'ri usta tanlab bilishda ham gap kattadan, to'g'ri topib bilishga ya bilmayman. Shab topiladi u narsa usta degan narsa, hech kim to'g'ri tarbiya berib bilish kerakmi bilmayman. Mana shunday. Ustoz nishab topiladi shu, ko'ngil qo'yib topiladi deb o'ylayman. Balkim. Ko'ngling yetsa, yaxshi ko'rib, yonida yurib, shunda bo'ladi ustoz deb tanlanadi. Bo'lmasa shu narsani menga odamni kasbini o'rganib olishim kerak. Bo'ldi, bugundan men buni ustoz deb so'ylayman. Foydani o'chatasan. Ava, ustoz desak, u turoydan u bir narsani aytga. Mana bunday so'ylaysan degan bolalar ham bor. Bu bo'lmaydi axir. U уже boshqa narsa, уже boshqa narsa. Chopiladi u narsa. Sen nov aytsa aytishing kerak axir uni. Ustoz shogird an'anasi hamma sohada bor, davomiy bo'ladi, bo'lsin ham. Iloyim. Bo'lgani yaxshi. Sabr bo'lishi kerakdan, liboy shogirdda ya Abdukarim Mirzayev mana YouTube'da chiqaradi bir ochkili kishi soqqol osh aytib qo'ydi. Qo'ng'ishim u meni. Seriously? Sputnik. Ish qilibdi, hozir so'zlab qo'ydi, bir kallamda qaytib ketgan, shunga sabr yo'q dedi hozir ko'p yoshlarda. Men bir o'zim sinash uchun dedi, endi bo'lgan voqeam bo'lmanmi, bir kursini oldimdan o'sha o'tirimdan devorga qarab o'tirdim, bir soat dedi. Примерно shu gapni aytib qo'ydi. O'tirib bo'lmaydi dedi. Shogirdda ham shunday narsa, ozgina o'rganadi. Ketasan hozirgi zamonda. Sabr yo'qdan sabrli bo'lish kerak bu odam. Biz ishda ham shunday birdaniga ko'p deb klinika ochib yo birdaniga shuncha klient uratib kasallarni ko'rmaysan axir. Etap-etap keladi hamma narsa. Ko'p narsa aytdi uni teyinda. Sabr tagi sariq oltin Sardorbek. Sizdan chiqmasin deb ketaymi ya. Bizning har xil bir-birini qarshi bo'lgan iboralar ko'p. Может bir xil odamlar bor. Endi fakt aytib keltirib bermaganim uchun aytasim yo'q edi. No, sabr ham ko'p ham aytish emas, ko'proq harakatga bog'liq narsalar. Ustoz shogird an'anasi desak, bunda endi ustozni уровенine bog'liq nechikligini, чтобы уровени nechik, любой ko'chadan kelgan bolaga siz shogird olasizmi desa, может yo'q deyishingiz mumkin, siz to'g'rimi? Siz ya shuni aytasizmi? Sinov muddati Любой kelsa bola bola keldi. Gaplashiladi, qaytarilmaydi bizga. Qaytarilib bermaydi. Eshitib ko'rish kerak-da, uni baribir. Ko'rish kerak. Именно ustozni saviyasiga bog'liqdan bu narsa. Menda ham endi, nima desam, odamgarchilik birinchi o'rinda, odamgarchiligi bo'lsa 10 sekund gapingizni bo'laman. Yana shu o'rindan davom etasiz. Odamgarchilik birinchi o'rinda deganingizda stomatologiya ustozlari bilan shogird tushmoqchi bo'lib yurgan bolalar bo'lsa, shularga maslahatingiz. Nao shartlar bo'lishi kerak. Yana birinchi o'rinda odamgarchiligi bo'lishi kerak. Odamgarchilik bo'lishi kerak, mas'uliyat bo'lishi kerak. Zo'r ishlashi, talanti u keyingi o'rinda bo'ladi. Zo'r ishlashi, talant falan keyingi o'rinda, shu odamgarchilik, shu olib berishi, bo'shashchilik etmaslik kerak ish qilib. Shu ustozi rostdan normal yaxshi ustani tanlab bilish kerak. Shogird olasizlarmi o'zi? Gasa shogirdni olganda olamizdan, lekin ko'p son bilan olib bilamiz. Bizada uchun desa auditoriya bilan dars o'tamiz axir biz. Tushundim. Bir kasalning ustida bo'lgandan keyin ustimizda ko'p odam tursa ham bemor uchun bu noqulaylik tug'diradi. Yo'q, dars o'tadi universitetlar bor, o'qib chiqish kerak. Yo'q, sizdaniki universitetda ko'p bilim praktika bo'lmaydi, ko'p narsa nerda bo'ladi? Praktikada. Praktikada bo'ladi. Praktika bo'lganda, masalan, har xil praktika joylar bor. Nima desam, ya aytganimning salonni bir tushuntirib bersak, bir dim ongsat bo'lib tushuntiriladi-da. Stomatologiyani farqi, bu stomatologiya bilan bu stomatologiyaning farqi nima? Masalan, oddiyroq stomatologiya bo'lsa, ya'ni hozirgi din zamonaviy hamma narsalar bilan millimetr bilan ishimiz biz dedim-ku, shunday deb ishlamaydigan doktorlarni sartaroshxona deb olamiz-da. Tushundingizmi? Oddiy xalq hamma biladigan narsa sartaroshxona. Уже качественный ishlaydigan stomatologiyani buni уже salon deymizmi, BYD salonmi? Yo'q, sartaroshlarni nasi bo'ladi-ku, shu уже уровень kuchli, nechik desang shunday deb qirqib beradi, nelari bor. Kaçırımlar boshini. Kaçırımlar. Shogird temasida men gapimni oxirini yetirib bering. Shogird olamiz dedingizlar-ku. Yana ochiqroq gaplayman. Uyimda opasi akasi normalniy sharoiti bor bolalar, bolam yaxshi stomatolog, shifokor, doktor bo'lib yetishsin deydigan yaxshi niyat etadigan odamlar, misol uchun sizlarning yonidan bolasini olib bordi. Uni pul evazina olib o'rgatasizlarmi yoki ma'lum bir sinovli muddat davomida yonlaringizda xizmatlaringizni aytib yuraymi? Menda sizdan nechik? Mendan ko'p so'raydilar, necha so'm o'rgatasiz? Necha so'm? Men pul o'rgatmayman. Mendan maksimal olib bilsang yaxshi, yaxshi bir nima desam, keyinchalik doktor bo'ladigan bo'lsa, yaxshi doktor bo'lsa, shu men orqali o'rgansa agar. Undan so'naman. Aytdim, tayini bo'lsin, tayinli odam bo'lsin-da, ya'ni bo'shachi bo'lmasin, odamgarchilik, insofli bo'lsin, samое главное. Aldamasin, aldamasin, mas'uliyatli bo'lsin, aldamasin, ishi zo'r bo'ladi uni. Любой shogirdni misol uchun aldamin, mas'uliyatli, odamgarchiligi bo'lsa, eshitib bilishi kerakdan. Eshitib bilsa agar olib biladi. Eshitmay turib, yana bu yandan kirib, bu yandan chiqaversa, o'zini gapini ma'qullasa, o'zini ishini ma'qullayversa, bir ikkisi bo'lmaydi. Ming pul berib o'rgansa ham. Men u pul berib, pul olib o'rgatishni bilmayman. Men balkim o'rganda emasmandir. Lekin menda o'nni usta shogirddan o'nni pul olib bilmayman lekin. Men ustam shab o'rgatganda, misol usta yonidan, men o'zim ustam yonidan odam chiqib ketgan, odam o'rgangan, bir 10dan ziyod shogird, 10dan ziyod bor. Haqiqatdan birisidan pul sistemasini so'ramagan, o'rgatgan qo'limdan kelgancha hammamiz. Ko'ngil qo'yib dedim-ku, ko'ngil qo'yib. Bizda ham shunday, misol uchun hozir gunohim bor. Ustoz ham shogirdga ko'ngil qo'yishi kerak-da. Shunda izzatib yaxshi ko'rib. Чистин jo'ra-jo'ra degan aka-uka shundaymiz, misol uchun usta bilan ham hozir ham biz 10dan ziyod shogirdmiz deymiz-ku, bir davraga yig'ilsak 10-12 odam bo'lamiz, hammamiz как jo'ra deyin bir-birimiz. Bo'lsa hammamiz shu student vaqti borganmiz yonida. Ko'pchiligimiz-da. Ilm bu nima deydi, qarz deymi? Bizlara bu berilgan qarz deb tushunaman buni. Ilmnimi? Ilmni. Что bu buni kimadir tashlab ketishing, orqalab buni nereye ketasan emas, berib ketganimizdan foyda bor deb o'ylayman. Shuning uchun borimni berib o'sha tushuntiraman. No, bizlara shunday tushuntirilmagan. Biza masalan kerak bo'lsa umuman eshitmasak, dim tinch odamlar ustozim. Ustozimdan ham shunday gapni eshitib qolganman. Men o'zim aytmayman, pul deb boshqa aytmayman. Kimdandir ham savol bergan vaqtimda men hech qachon shogirdlarimdan pul olmayman. Chunki meni ustozim menga muto o'rgatgan deb, no? Men ustozim. Shu gapni men eshitdim-ku endi ustozim, ustozi shunday degan ekan, ustom ham shunday dedi. Значит, уже men ham уже singikkan shu narsa. Hech qachon pul olmay bir narsa o'rgatmayman. Yurakdan o'rgataman men. Yo'q, o'zi avvaldan shunday, avvalgi sistema shunday bo'lgan, ko'p ustozlar shunday, keyin oxirida ustoz deb o'zi ataganini hadiyasini chopon giydiradi, fotiyasini oladi. Avtomatik bo'ladi shunday narsa bo'ladi. Lekin hozir ko'p sohalarda yoshlar orasida yuribman, bir narsani o'rgatsak, yonimda yursak, pulni oladi. Pulni olib turib. Shunga yarasha berib. Normal summa olib turibdi yana. Shunga yarasha berib bilsa bo'ladi. Qarang, bu yerda stik kelib chiqib turibdi. Yangi bolani uyinda u pulni aytgan pulni berib turibdi, shu bola yarasha nov o'rgandingda bolani da bitasi turibdi. Qarasam 50% olgan zo'rg'a. 50 olmagan 50%. Nechun desa bu ma'lum bir muddat davom etadigan narsa bu. Ustoz shogird u har xil situatsiya tushishi kerak, shogird ko'rishi kerak. Shu qadimdan gapirgan gap haqiqat shu. Ustozingni aytganini ayt, aytganini aytma. To'shni. Shu rostdan shunday narsa. Shunday. Aytilgan narsani ilib olishi kerak, aytilishi kerak. Shunday hozir agronom kerak bo'lsa maslahat olib turaman ustadan. Shu uchun aytibman, to'g'ri tanlab bilish kerak ish qilib. Men ham olaman, olinmanman shogirddan yuritib ko'raman, yurdi уже bilinadi, ma'lum bo'ladigan bola. Ichidan o't yonib turishi, so'rashi kerak, so'rayverishi kerakdan tushunmagan narsasini. Просто girib chiqib, girib chiqib yuraversa hech kim olib bilmaydi. Shu bilmay turibmi, so'rasa o'zi uchun yaxshi keyinchalikini. To'g'ri. Demak, shogird tema, shogird olasizlar. Qisqacha. Menda bo'ladi shunday. Biz javobim shunday, sizdan bo'ladi uning. Men o'zini sohasindagi masterlar ko'payishini istayman Xorazmni o'zida, butun dunyoda, O'zbekistonda, lekin Xorazmni o'zida dim istayman. Nechun o'zim Xorazmli bo'lganimdan keyin hozir ko'rib turibmiz vaziyatni, chiqib turibmiz, yashab turibmiz, nerda nechik narsa bor, bizlara nav yetishmay turibdi. Shuning uchun hamma sohada o'zini masteri bo'lishini istayman men. Konkurensiya bor joyda o'sish bo'ladi deydi-ku. Shu yoqimsiz konkurensiyalarga nechik qaraysiz? Tosh otib diklanishmalara, halol raqobat degan narsa bor. Bu ular, блин, nima desam, emin deb o'ylayman, типа sen erishib turgan narsa ular erishib bilmay turgan tushuntiram deb o'ylayman. Sen erishib qo'ysang уже ertadandan u vajlar u holat turgan vajini u sana shu uchun tosh otadi deb o'ylayman. Ichqaralik deyaksiz. Типа ichqarilikdan misol uchun shu narsani xohlab qo'ydi. Sen уже u narsaga erishib qo'ysan, oldindasan. Shuni ko'rib bilmaslikmi? Men shu narsalarga umuman e'tibor bermas edim. Mana shuni desa odam bilan odam ishi yo'q-ku hozirgi kunda, to'g'rimi? Shunday deb o'yladim. Yo'q, оказывается qarasa aytganimdek ham bir-bironikini chiqalashma dim ko'paygan hozirgi kunda. Band bo'lish kerak, nima uchun dim band? Ava, dim men hozirla nima desam bir yon buyona qarab bir e'tibor berib boshladimmi yo avval slepoy bo'lganman, netmin qaramaganman, no, lekin qarasak baribir ichi qisqandan deb bilamizmi uni? Yo'q, u kasb aylanadi Sardor. Ha, bu kasb. Hozirgi zamonda yana 1-2 yildan keyin kasb aylanib ketadi u, Xudo saqlasin. Bak shuni yoqimsiz kasblar bor-ku, yaxshi kasb ham bor, yomon kasb ham bor. To'g'ri ma'noda aytib turibman. Kasb aylanib ketmasligi kerak bu narsa. Band bo'lish kerak, tanam, bular bilinmaydi. Odam band bo'lishi kerak, bo'ldi. Oilasi o'zi eng birinchi o'zi bilan band bo'lishi kerak. O'zini ko'proq o'ylashi kerak. Men axir kimman, nechun keldim, meni o'zimni savol javobim nechik bo'ladi ekan mana, deb shuni ich-ichidan odam his etib bersa, hammasi aydin bo'lib ketadi. Zo'r bo'lib ketadi. U bo'yicha men o'zim shogird olaman. Ana, o'zim murojaat etinglar. Dush ishida o'tirib gaplashib, navda kimni nav dardi bor, birgalikda suhbatlashamiz. Men darishi chempionatda chiqish bo'ldi. Ha, kofelarni tashkillashtirib, gaplashib o'tiramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Qisqacha shu boshqa yana hamma narsa bo'ldimi tema? Tema endi qo'ldan kelgancha gaplashdik. O'zlaringizdan nov ko'ngil, navda dushi bo'ldi. Bizda nov desam, чтобы shunday temalar может bordir, javobsiz yotgan. Javobsiz yotgan temalar. Unga hali yana to'xtalamiz. Biza u narsa bizani ko'zimizga yerunda bo'lib ko'rinadi. Lekin o'zimiz stomatolog bilan bir-birimiz bilan gaplashsak, hamkasbimiz bilan riskni tushunib olamiz biz uning narsani. No, sizlar tushunmaydigan shunday no narsalar bor. Чтобы ko'rgansiz stomatologiya sohasida no tushunmaysiz. Tushunmaydiganmi? Men ko'rganman, lekin tushunmayman stomatologiyada. Yo'q, bu noto'g'ri savol. Ha, yo'q. Qiziqasizdan. Menda bir savol bor. Javobini bilmaysiz, no bo'lsa. No dish qo'yish implant moda bo'ldi desang. Moda emasdan, no stomatologiya oxirgi bir girib keldi shu narsa. Eng современный, ishonchliroq. Shu narsa Instagram uchun ham yaxshi tarqaladi deb o'ylayman. Chunki zo'r tarqalishi. Muammo implant temasi stomatologiyada muammo. Meni qo'ngshilarim bor, implant qo'ydirgan, hafta 10 kun, bir oylab azob chekib, ovqat yeyolmay yig'lab yotgan patsientlar bor. Keyin implantni qo'ygan vaqti normal menda deb yurganlar ham bor. Implant o'zi odamga foydali narsa emas, avval ham so'raganman bu narsani. Implant foydali narsami bu? Yosh taraflama birinchi siz ayting, izidan Sardorbekdan eshitamiz. Uni nima desam, minus tarafini ko'rinmayman, naborot plyus ko'p. Butun Büsbütün turgan dishlarga zarar yetirmay qo'yib beriladi. Yo'q dishni o'rnini qoplab yo tushirib yo'qolib ketgan dishni olib turib, сразу o'rnini qo'yiladi. И максимально, menimcha, bir umr turadigan narsa implant. Ko'p firmalar пожизненный garantiya ham beradi. Kerak bo'lsa, og'rish ehtimoli bor, implant qo'yish jarayonida og'riq bo'lmaydi, lekin 100%, даже 200% garantiya berib bilaman, любой stomatolog uni og'ritmay qo'yadi. Operatsiya tugagandan keyin bo'lishi ehtimoli bor og'riq, tabletka ichib o'tiradigan og'riq, lekin jonli dahshat og'riq bo'ladigan og'riqlar kamdan kam bo'ladi implantda, точно u kamdan kam bo'ladi. U ham ma'lum muddat И ko'pchilikda odamlar orasida yurgan narsa rak kelib chiqaradi, unday narsa вообще. Ha, bu narsa ham bor, bu narsa ham bor. Yoddan chiqaradi. Bizada axir vahimaku u narsa, bir yoqimsiz gap tarqalsa, xalqni og'zida ketdiki. Hamma 100%, o'zim kattalar ishonadi shunga. Ana implant qo'ydirma, o'lgaysan, rak olasan, nera baribir sen stomatologiya shunga. Birovlar oldirmoqqa keladi. O'tgan kun birisi kelgan, bir yerda qo'ydirgan, endi oldirjakman uchun miyam o'tib rak aylanadi ekan dedi. Aytdim, yo'q, aytaman. O'shada degan dedi. Miyam o'tib ketadi dedi, rak aylanadi. Bu o'ylab ham bo'lmaydi u narsani. Gulgili deb gulgili emas, to'g'ri, u sistemada yurgan odam emas u. Eshitgan bir yerdan. Eshitgan bir, yana 3 oy bo'lgan уже, u bitib hech ketmaydi, yangi mahkam bo'lib yopishdi u. Lekin shunday qo'rqadi odamlar ko'pda, odamlar chiqarib beradi tarqatib. Lekin implant, bilib qo'yinglar, u rakka kelmaydi hech qanday zarari yo'q umuman и og'riqli jarayon emas u. Ana shunday tushunsa. Sen ham implant qo'yasan? Men ham implant qo'yaman. Implantni hozirgi zamona уже yaqinlashib, odamlar tushunchasi bundan ham kamayib boshlagan, avvalgidek emas. O'zi именно narsadan implantni rak keltirib chiqaradi degan gap ham, xudo xohlasa, yo'qoladi. Shunda desa, avval ham oq tish qo'ydirsang, rak kelib chiqadi ekan degan tushuncha bordiku. Hozir qarasalar, u oddiy narsa ekan, u просто tishni ustuna qo'yib qo'yadigan vaja ekan, u rak keltirib chiqarmaydi ekan. Значит, implantni ham shunday tushunib yetadilar, ozgina vaqt kerak. Ha, u ham o'rni bor, tushunib ketadilar. Чтобы umuman zararsiz. Yolg'on ma'lumotlar ko'p tarqalib ketganligi sababli shuning bor. Implant shunda mani yana bir oxirgi savolim. Implant qo'ydirsa, demak, yaxshi, u narsani ozgina tushundik, qo'rqinchli emas ekan, yaxshi, наоборот, foydasi bor ekan. Og'rish masalasi necha muddat davom etadi dedingiz? Hammada har xil. Birovda вообще og'rimasligi mumkin, birovda 2-3 kun такой легкий og'riq bo'lishi mumkin, tabletka ichganda to'xtaydi og'riq. Lekin uning aytgan 7-10 kunlar dodlab yotadigan og'riq u daraja kamdan kam bo'ladi, 100%dan bo'lishi mumkin 1%, 2% odamda. Shuning uchun implant qo'rqmay qo'ydirganlarni tavsiya etaman любой odam, agar qo'ydirish xohishida bo'lib yurgan odamlardan. Xo'p, sizlarni fikrlaringiz nechik implant to'g'risida? Shu haqida bizlarga kommentariya yozinglar. Yana o'z ishini ustalari, ikki dona stomatolog, o'qigan doktorlar bilan bugun gaplashib o'tiribman. Suhbatimiz menimcha yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Implant qo'yib azob chekkan bemorlar bormi? Bo'lsa, kommentariyada sizlarni kutaman. Sizlar bilan gaplashish umidim, istagim bor. Neda qo'ydirgansizlar implantni? Kim qo'yib bergan sizlarga? Kim sizlarni bunday azoblagan? Hammasini tagina yetamiz birgalikda. Kommentariyada. Kommentariyada. Xudo Portlatamiz, ayamaydilar. Ha, to'g'ri, portlashish kerak, aytish kerak qachongacha odamzod qo'rqib yashaydi. Yo'q, qo'rqinman deb yana u qo'zg'olon ko'tar degani emas, kallani ishlat ozgina, ilm taraflama aytib turibman. Havo va hozir doktorga borib ham YouTubedan chiqarib yotibdi uni narsalarni. Уже. Любой sistema YouTube'da bor. Agar qo'rqsa, implant zararlimi, og'riqlimi, og'riqli emas, shuni bilsa bo'ladi deyman, lekin uni Lekin 2-3 kunda deysizku ko'pi, shundan keyin Uzoq. o'tib ketgandan keyin, boring, bir hafta bo'lsin, o'tib ketgandan keyin umuman Yo'q, чувствовать bo'lmaydi. Bezovta etmaydi, чистый o'zim bir umrga yetadi u, kerak bo'lsa 3 oy kutiladi, 3 oydan keyin. Gollivudni aktyorlari borku, yani dishlarini dim oqartirib tashlaydiganlar bo'ladi. O'zi tabiiy shunday bo'lmaydi deb o'ylayman man. Nodan u darajada oqu. Veneer qo'ydiradi. Veneer deb aytiladi bu narsa, чтобы ikki xil veneer bo'ladi: kompozit veneer bor, keramический veneer bo'ladi. Endi kompozit deganda ko'rgansizlar baribir, aldalardan chiqadi Instagramda. Deb turadi. Ava, aldalarni, dishni aldalarni plomba qo'yib chiqadilar, bu kompozit veneer bo'ladi. Bunda u ko'rinishi oppoq bo'lib turadi, но bunda ne zo'r bo'lmaydi. Блеск bo'lmaydi. Блеск bo'lmaydi, tabiiylik ko'rinmaydi bu darajada unda. Argi keramический veneerda esa bu umuman boshqacha, uni ham turlari bor, uni ham har xil O'zini turlari yarasha. bor va ichina kirib ketaveradi, har xil yaxshi, yaxshi, yaxshi bo'lib, уже u veneer dim xushroy. Kerak narsami u? Tamom, tavsiyatim men. Davolmasang butun dishlarni zararlamaslik. Hamma narsani tabiiysi yaxshi deysiz. Maksimal shu ayttiraman iloji boricha. Ko'p keladilar, ko'p so'raydilar. Manda vinirni qo'ydirmoqqa keladi. Bus butun turgan dishlarni жалко dan просто butun dishini qurish. Shuning uchun tavsiya etib yotaman tamom. O'zlarining dishini aytadigan yo'q baribir. Любой odam bilan. Endi qachon qo'ysak bo'ladi bu narsani? Masalan, odamda nuqson bo'ladi. To'g'rimi? Timjol. Shu nuqsonni to'g'irlash maqsadida ishlasak bo'ladi. Shuni o'zim uchun qiziq savol. Уже dimam ya plomba qo'ydiradi, ya plombam shakli o'zgarib yotadi, durmaydan plomba 2-3 marta qo'ydiradi, yaxshi bo'lmaydi keldi, qo'shirak bo'lmaydi. Estetika taraflama. Shu vaqt qo'ydirib bersa idealniy bo'lib turadi, lekin bus butun dishi gap tutdi, qo'shirak, oq dishi o'zini tep-tekis idealniy bo'lib tutdi, uni ustuna vinir qo'ydirish xato. Agar rangi har xil bo'lib yotgan bo'lsa qo'ydirsa bo'ladi. Lekin tekis oq o'zini dishi bo'lsa qo'ydirish жалко lekin. Menimcha kerakli ma'lumotlarni olib bildik deb o'ylayman. Vaqt baribir Oliy hakamni nima deydi? Обязательно vaqt. Hamma narsani hal etadigan vaqt o'zi aslida. Kerakli ma'lumotlarni oldim. Yaxshi, sizlarga 1 soat, 1,5 soatdan bo'lib ketdi. Xudo xolasa. Ajratgan vaqtlaringizga rozi bo'lasiz Sardarbek. Rahmat. Ikkingizni ham qo'llaringizga, nafaqat ikkingizni shu Xorazm viloyatidagi O'zbekiston hamma shu men shu yaxshi odamlarni davolayman, o'zimni kasbimni zo'r ustasi bo'laman degan stomatologlarning hammasini qo'lini yengillik tilayman. Gepatit C B'dan saqlaninglar, dishlarni vaqtida yuvinglar, sammoq yozib o'tashini Instagramda kechda yotchakdadir, ozonda bir. To'g'ri kelsa obedda ham yuvish kerak, uni zarari yo'q axir. Zarari yo'q. Bolalaringiz hammaga sog'lig'ingizga e'tibor etinglar. Bolalarga qarash kerak, yaxshi. Men sizlar uchun ko'chada tinchlikni kontrol etib, qarash qatib yurayman o'zim. Manlikni olgansiz bo'lsa, yozib beringlar. Kommentariyada. Qo'ldan xizmatdamiz. Sizlarga rahmat. Rahmat. Orjadagi gaplardan ozgina gaplashdik. Bizlarni podpisatsiya etib qo'yinglar YouTube'da. Sizlar обязательно Arjani chiqqan vaqtda ko'rasizlar. Keyingi sonlarimdagi mehmonlar ham qiziqli bo'ladi, ular birgalikda yozamiz, maslahat aytib bu yerda hali zo'r xudo xolasa. Aytmay qo'yavering. Uchinchisi bir ikki choy ustida. Choy ustida ozod chiqqan vaqtda to'g'ri turib chiqib ketsak ham bo'ladi. Ostondan bu vaqt keltirib. Vaqt keltirib. Sizga rahmat. Bir ikki planlarimni aytsam, sal o'xshashi bitishi surilib boradir-da. Aytsam, shuni ishlatish niyatim bor desam, aytmasam bo'lib turibdi yangi. Aytmaslik kerak. Aytmaslik kerak ekan shunda. Ya ko'z degan narsa bu o'xshaydi. Bor demak. Sizlarni ko'rib o'tirgan odamlarga ikki og'iz xo'shlashishmi? Yaxshi, bo'ladi, ko'rishamiz desangizlar ham bo'laveradi. Realniy, dim shart emas, aziz vatandoshlar deb uzoqdan kelish umuman teptagizmi. Hurmatli hamma shuni dedim, dishlarni saqlanglar, постоянно yozib o'tadigan narsa shu. Ko'rib dishma sog'liqlaringizga o'zlaringiz qaranglar, vaqtida cho'zib bermanglar. Cho'zib bersangiz расход ko'payadi, finansiy taraflama qiynalib qolasizlar. Gapni qisqasi. Двойной bo'lib ketadi. Двойной, тройной расход bo'lib ketadi. Nima desam, bolalaringizni yosh vaqtida уже dish doktori olib borib, davolatib boshlanglar. Dish yuvishlarni ahamiyat etinglar bolalaringizga. Ko'p ota-ona deyishli gaplar. Nima desam, implantdan qo'rqmanglar. Biz butun dishni qirdirib dish qo'ymanglar, iloji bo'lsa. Nima deyman yana. Hamma ish qilib, Abdushi o'zi qimmatbaho mut maslahatlar. Bo'lishi mumkin. Turkman elining asl farzandi, lekin hozirgi kunda Xorazm viloyatida istiqomat qilayotgan Sardorbek doktor Kerimbayevich o'zini yaxshi niyatlari bilan. Marhamat. Ne degan niyatdingiz o'zi 12 yil musiqada sahnaga chiqib kelaverib, keyin doktor bo'lmanman. Bir yaqqanmiz axir e'lon chiqsa. To'ylarda shunday nalar bor. Yana ham gap ochilatir imom. Yana ham shunday. To'xtamay. Bir narsada e'lon chiqaring mana dedi oxir nishatman. Vijdonim yo'l qo'ymaydi seni unda e'lon etmaga. Deyasim keladi-da aytmandan, seni ko'ngling uchun deymandan tamom. Sizni doktor gapingizga ko'proq qo'shilaman. Asosiy dishlarni behuda qirdiravermaslar. Masalan, hozir gaplashganimizdan vinir deganning ko'p dishlarni ham soppa-sog'ini ham qiradilar. Iloji bo'lsa o'zlari bemorlarni o'zlari e'tibor bersin shu narsaga, o'zini dishini yetmaydi hech qaysisi ham. Agar nobon taqdirdan qichqiroq bo'lsa bo'lsin, o'zingizga tursin. To'ppa-to'g'ri. Uyalmanglar. Brikit kerak bo'lsa, menga murojaat etinglar, men ikki doktorga murojaat etaman. O'rtada foyda bor deydi. Ava. Yaxshi. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz sizlar bilan. Biz Sog' bo'linglar. Havasdan ketib, bu yerni yig'ishtiraveramiz. Bolalarni o'zi qarash. Нормально bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Ketdi. Yaxshi, 1,5 soatdan ko'proq. Ozgina. Dik turdi shuncha. Zo'r, чёткий. Bu Beksat Sherzod agalara От души rahmat. От души rahmat.